Hello, my friend. This is Mine to Earn app in Telegram. Start mining. Bu judayam yaxshi ilova. Ya'ni 5 oyning ichida, ya'ni 2 GS bilan 5 oyda 1 ton qilishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda boss tugmachasi ham bor. Bunda o'zingiz tanlab, mana 1 ton uchun 10 GS, ya'ni nariga mana 2 GSni 5 hissa ko'paytirib beradi. Ya'ni bunda hozir foydangiz 2,5 ton bo'lar ekan. Ya'ni 30 kun ichida. Hop. Ya'ni bu yerda yana ko'plab kuchaytirishingiz mumkin. Bu yerda esa tonini kiritasiz shu palasada. 10 ton uchun 100 Hz, ya'ni 2 Hz 50 marta kuchaytirilgani. Mana hozir o'zimizning foydamizni ham ko'rsatishimiz mumkin. Ya'ni 2 Hz bilan 5 oyning ichida 1 ton yig'ganimizni. Bunga menyuga kirsak, start bot. Qaytadan sizlarga ko'rish uchun bunday join channel bularga obuna bo'lish uncha shart emas. Start upda bosaverasiz, yana chiqaveradi. Bizning 5 oy ichida yig'ilgan daromadimiz. Ya'ni buning balansi sizga 50 ton ham qo'shib beradi. Ya'ni siz bunga kirganingiz uchun balansimiz yana 1 ton bo'ldi. Bu yerga siz o'sha ton adresingizni kiritasiz, ya'ni ton keeper, Telegram wallet o'shani kiritasiz. Bu yerga maksimal qiymatni yozasiz. Men maksimal qiymat 1.08. Bu yerda ton yoki notni chiqarib olishingiz mumkin. Minimal qiymat 0.35 ton bo'ladi. Keyin shuni send qilib jo'natib yuborishingiz mumkin. Hammaga rahmat.